Assalomu alaykum. Mohir Ramazon kunlari gunohlarimni ko'paytiradigan odamlarni ko'rganmisiz? U holda ayni kunlarda Toshkent shahriga keling. Bog'olmozor tumani Savbon ko'chasida qurilayotgan masjidga bir boqing. U yerda bir guruh ishchilar yangi qurilayotgan masjidning deyarli bitib qolgan minoralarini buzib tashlashmoqda. 3 qavatli Islomobod jami masjidi O'zbekistondagi eng katta masjid bo'lish haqida o'zbek matbuoti to'lib tosh xabar bergandi. Ahli musulmon quvongani, ahli musulmon shahar kattalarini, rahbarlarini duo qilgandi. O'tgan yil kuzida qurilishi boshlangan bu masjidning xonaqosini o'zida 8000 kishi namoz o'qishi, hovlisi va yon atrofdagi joylar bilan birga 13000 musulmon o'z namozini ado etish haqida ko'p yozilgandi. Albatta shunday ham bo'ladi. Masjid qurilishi belgilangan reja bo'yicha yakunlanadi. Va namozxonlar bu masjidning ichi u tashini to'ldirib namozlarni ado etishadi. O'sha kun keladi. U holda nega masjidning 4 minorasidan ikkitasi buzib tashlanmoqda? Ro'za-i Ramazon kunlari ahli musulmonlar qalbiga gumon va nifoq solishi mumkin bo'lgan bu harakatga izinni kim berdi ekan? Masjidni qurayotgan ustalarning rahbari Mahamajon Umarov bundan sal avvalroq matbuotga Islomobod jami masjidida har biri 63 metrli 4ta minora bo'lishini va O'zbekistonning hech bir masjidida bunday balandlikdagi minora yo'qligi haqida aytgandi. Bu masjid mamlakatdagi 4 minorali ilk masjid bo'lishi kerak ekan. Biroq ko'rib turganingizdek, minoralarning ikkitasi buzib tashlanmoqda. Musulmonlar hayron. Musulmonlar lol. Kutilgandek rahbariyatdan biror bir jo'yali javob chiqqani yo'q. Hozircha Toshkentdan kelayotgan xabarlarga qaraganda, ikki minoraning buzilishi prezident Shavkat Mirziyoyevning Samarqandga borganda aytgan gapiga mos tushishi uchun amalga oshirilyapti ekan. Shavkat Mirziyoyev 17-18 mart kunlari Samarqand viloyatiga tashrifi davomida Imom Buxoriy majmuasini qayta qurish loyihasini ma'qullagan. Loyihaga majmua yonida 4 minorali katta masjid ham kiritilgan bo'lib, prezident loyihani ko'rib, bu yurtimizdagi eng katta 4 minorali masjid bo'ladi degan ekan. Prezidentning shu gapidan keyin kimlardir ehtimol O'zbekistondagi eng katta 4 minorali masjid maqomi Samarqandda qolishi kerak degan qarorga kelgan bo'lishi mumkin. Prezidentning bitta chiroyli gapini ikki qilmaslik uchun bir to'dalagan bardorlar rahbarchalar Toshkentda qurilayotgan 4 minoradan ikkitasini buzib tashlashga buyruq berishgan. Chunki prezident 4 minorali masjidni Samarqandda bo'ladi dedimi? Demak, Toshkentda hozircha 2 minora ham yetarli deb o'ylashgan bo'lsa kerak. Shuncha mablag', shuncha mehnat osmonga uchdi. Bo'lib o'tgan bu voqea O'zbekistonda avtoritar tizim o'rnatilayotganiga bir ishora xolos. Bu ishga izoh so'rayotgan musulmonlar huzuriga chiqqan mullavachchalar esa minoralarni buzilishi xalq manfaati uchun qilinayotgani haqida aytishmoqda. Videoni ko'ramiz va mana shu ro'za-i Ramazon kunlari duo qilamiz. Qayta-qayta duo qilamiz. Azizlar, mana qarib 2 yildan beri hammalaringiz, yordamlaringiz bilan sizlarning ko'maklaringiz bilan yonimizda nima bo'ldi? Shunday bir sizga suyanch bo'lib turganlaringizni barobarida shu Baytullohni, ya'ni masjidni qurib kelyapmiz. Bugungi kunga kelib bizga juda ko'p, hattoki bir 4 oy, 5 oy mobaynida shu arxitektorlarimiz bilan, shu qurilishni o'rganayotgan mutasaddi mutaxassislarimiz bilan maslahatlashib, hammamiz shu yangi proyektini ozmaslik ko'rsataman. Masjidning binosiga mutlaqo hech qanaqa 1 santimetrga ham zarar yetkazilmaydi masjidning binosiga. O'sha 11 ming sig'imli masjid 11 ming sig'imligicha qoladi. Lekin mana bu masjidimizni endi boshida biz 4 ta minorali qilib chizdirgan edik. Hozir shu biz hammamiz hamma taraflarni, hamma jihatlarni o'ylab, ko'rib, mutaxassislar bilan kelishib shuni ma'lum qilib bo'ldiki, masjidimizni mana shu ikkita oldidagi minorani qoldirib, mana orqadagi minorani biz oladigan bo'ldik. Nega? Men oxirgacha gapiraman, keyin agar mabodo savollar bo'lsa, savollarga javob beramiz. Nimaga deganda, mana hozir ko'rayotgan bo'lsanglar, ikkita minorani tegida oq mramr, bu
привозной окмрамир чет элдан олып келганбыз. Жүдә кыммат турады. Көрүп аткан болсоңлар, мен хәзер окмрамир ана аңдык жойга чи чыктыды. Бу квадраты жүдә котты. Биз энди хәзер бу минорамызды бетон белән, арматура белән эшләп чыкканбыз. Хәзер буның үстиге яна аңдык кыммат бохамрамир, яна аңдык охан җәмәләрне кырадыган булсы, бу минорада безгә жүдә кыммат күчеп кетәтте. Жүдә әлеге халкымызды ne deydi? Kıynak koyalımız değil. O düşünce mesela şuna kaka olarak bir gelişki bütün şu halkımız ne oldu? Ne sebepçi oldu? Yani şuna bir çukur bir oyla şuna kaka olasıya girdik ki biz hani bunu içine girip ibadet kılışımız ge kurtta taat kılışımız ge bu minaralarımız mesela kurtta bu seyem 15'te bu seyem bu biz hani ibadetimiz ki işte ne kadar ne deydi? Fayda vermiyordu, kumak vermiyordu. Malum abi iki de minara şu İslam'ın şiarı şunu masjidligini bildirib turadigan. Lekin masalan Ramzi shu muazzin azon etadigan avvallari etilgan, hozir etilmaydi. Minora qosimda orqasidagi ikkitasini shu xarajati bundan ham battar ko'payib ketmasdan shu vaqtida olaylik degan bir xulosaga kelib nima qildik. Endi bu haligi guruhimizda Islomobod masjidini birga quramiz degan guruhimizda har xil gaplarni gapirib o'tsinlar. Men indamayapman, hammalar kuzatib turibman. Haligi masjid buzilyapti ham deyapti bir xil odamda. Yoyinki har xil bo'lmag'ur fitna gaplarni birodarlar mana Ramazon oyida gapirmaylik. Iltimos. Keyin bir xil odamlar domlaga bizga ishonib pul bergan edik. Birodarlar, agar pulni menga bergan bo'lsanglar, kelinglar maslanib, nech pul berdim deylar, pullarni men qaytarib beraman. Agar menga bergan bo'lsa. Agar Alloh taoloni baytiga bergan bo'lsanglar. O'sha paytda mesela bize duo qilsagan qilmasagan Alloh taolo ko'rib turibdi, Alloh taolodan ajringlarni oldinglar. Agar menga bergan bo'lsanglar, men qaytarib beraman sizlarni pulinglarni. Agar menga Xudodan bir oxiratdan, abadiy dunyodan umid qilib bergan bo'lsanglar, Alloh taolo sizlarga ajringlarni berdi. Mesela sizlar o'sha maqsadingizga yetdinglar, aziz birodarlar. U mabodo bizga pul beruvdik degan har xil gaplarni men o'qidim, meni shanimga shunaqa gaplar bo'ldiki, nimaga kecha bizdan pul so'rayotgandi, endi bugun abi nima bo'yapti bu yerda desak, bizga murojaatdan chiqmayapti degan gaplarni gapiryapsiz, birodar. Unaqa iltimos sizlardan. Gapingiz bo'lsa, mana ehtiyotdan kechgacha qo'limdan kelgancha shu yerda masjiddaman. Hech qanaqa men sizlarni biron bittinglardan shaxsiy borib hech kimdan pul so'ramadim. Shuni yaxshi bilinglar. Yo bitta ham sizlardan pul so'radim. Qani masjidda mana masala hozir bir 100 ta odam turgan bo'lsa, biron bitta odamdan shaxsan borib, bir 10 ming so'm bering yoki 1 million so'm bering, masjid falon narsasiga ishlatmoqchiman deb men so'ragan bo'lsam, qani shu birodarim sudga chiqsinmi birodar? Masjid boshlanganiga 2 yil bo'lgan bo'lsa, biron bitta kishidan men 1000 so'm pul so'raganim yo'q. Faqat o'zingizlarning tashabbusingizlar, o'zingizlarning xohishingizlar bilan Allohdan ajr, savob umidida kelib berdinglar. Aqlingizga duo qildik, hali ham duodamiz, butun xalqimiz duo qilyapti sizlar. Qiyomatgacha bu sadaqa-i joriya bu inshaalloh. Mana shuni ichiga 11 mingtami, 10 mingtami, 5 mingtami qancha odam kirib namoz o'qisa, subhan robbiyal a'lo deganda hammalaringiz inshaalloh nomaning avoniylarga savob yozilaveradi birodarlar. To'g'ri tushuninglar. Baraka topinglar, iltimos, rahmat sizlarga. Bu shunchalik masalan hurmat qilib endi sizlar albatta bu to'polon qilishga kelmadinglar. Hammani aql tushish joyida mo'min kishi payg'ambarimiz alayhissalom nima qildilar? Go'zal xulq bilan atroflarga 33 ming sahobani yig'dilar sizlar. Biz ham alhamdulillah shu zotni ummatlari bo'lishligidan hamisha orzu qilamiz, nima qilamiz? Umid qilamiz Alloh taolodan. Shunday bir zotni axloqlarini, odoblarini, munosabatlarini. Shuning uchun azizlar, nima biza Rasulullohga xos ummat bo'lib, mana agar tushungan bo'lsanglar mani gapimni tinchlik bilan, osoyishtalik bilan duo qilaylik azizlar. Hozir ma'lumot uchun orqada tahoratxonamizni boshladik. Shuni evaziga. Shuni evaziga 300 o'rinli tahoratxonani boshladik. Mana boshlab, qachon boshlaganmiz, 5 oydan keyin boshlarmigimiz, endi nima qilamiz deb prorabimiz Bahojon aka bilan nima tashvishda edik. Mana hozir tahoratxonani boshladik. Tahoratxonaning orqasiga 4 qavatli stenkani boshlayapmiz. 3 kun 4 kundan keyin. Bu degani yaxshilik bu. Azizlar, hech narsani Alloh taolo behikmat qilmaydi.
Şimdi oğlumlu var ya bu notur. Kocaki. Kocaki. Mehmet'te şimdi ahirgeci yapıyorsan böyle var. Belki niyeti ciddi mi otur acaba? Yapım tükege ne ya kocaki? Ya ya. İşte bunda. Bu mesela oğlum bile avamı farkı var değil mi? Oğlum bile avamı farkı var. Var. Bilme ki o şey avamı oğlum örgütüldü hemen asal. Peygamberimiz Aleyhisselam etkiledi ki oğlumun uykusu abıttı ibadette afzal duradı diye. Değil mi? Abıttı mesela 10 ta abıt bilmesine surelerin notoru okup tecvitli notoru yutup okuyorken namazda oğlumun uykuları yutken afzal diye. Oğlum her bitti nesli ki ilim bile. Nazariyatla yoğun düşer. Bitti nesli yakışı bileyle. Tam böyle de doğrusu bana. Halk şu an payetli etti ki yani sile etti dedim ya ben bu gapı. İçtiken sileleyken. Bu mostlarının nime gereği var, bu kuşçelerinin nime gereği var. Ha gereği bularken o. Uşa payetli bitti konadondu yarım da maşine yoluydu. Az bitti konadondu 5 de 6 de 10 de geçe maşine var. Hani bir mahçumen ki bana maş payet kuzlap kılınken şu hem mesela arkitektura, mostla, yolla bana bugün günde uzumuzga ham farzandlarimizga ham kerak bo'ldi. Shuning uchun bu qisqa o'ylamanglar, jon birodarlar. Ha? Nima deyman? Sizlarni dushmaninglar emasman. Men sizlarga 20 yildan beri diniy xizmatingizlar qilib kelayotgan imomman, to'g'rimi? Biz birodarmiz, do'stmiz hammamiz. Bu yerda xalqimiz ichida hech kim bir-biriga dushman emas. Shu masalan aytmayman-ku. Faqat hamma qilinayotgan ishlar shu xalqning manfaati uchun, xalqqa xizmat qilishlik uchun. Masalan mana bu ko'chani masalan asfalt qilindi aniqun. Nimaga? Shu yerda masalan mahalladagilarimiz tekis uyaqqa buyaqqa bollar o'ynasin, ishga ketayotganlar oyog'i toza bo'lib chiqib ketsin. Aytaman xalq farovonligi uchun. Mana orqaga tahoratxonani boshladik. Nimaga? Shuki namozga kelganlar poklanib ibodatiga kirsin deb. Orqasiga stoyanka quryapmiz. Nimaga? Haligi uydagi 5 ta 4 ta mashinamiz bilan jumaga, hayitga, taroviyga haydab kelganimizda mashinamiz ko'chada qolib ketmasin. Aytaman-ku, bu menga mening mashinamga 2-li 3-li joy bo'lsa bo'ldi. Xalq uchun, birodarlar, to'g'ri tushuninglar-da. Xalq uchun qilinyapti. Duo qilinglar undan ko'ra. Masalan, pezroq ochib bitiraylik-da. Xo'p, manaqa misollar bilan asosiy mavzudan yiroqlashib ketdik. Yo'q, hozir. Yo'q, aniqlik kiritish kerak, bu juda muhim narsa. Yo'q, biz ham masjiddan o'qiganmiz-da, to'g'risi. Hozir har xil savollar bo'yapti-da. Yo'q, har xil emas, o'rinli savol bo'yapti. Hozir, hozir to'xtang. Bu yerda xalqning yig'ilish kerak emas bu. Yo'q, bu yer joyda yig'il, maydon shu. Maydon shu. Maydon shu. Xalqni turtdilar. To'g'risi, xalq savol beryapti, qiynayapsiz-da bularni bor-ku. Bitta agar o'zlarini biz donlarni qo'llarida dotganimiz yo'q hozircha. Xalq xalq manfaati uchun qolish kerak bu. Yo'q, men savolni sizdan so'ramayman. Nima deb savol bering deb sizdan ham so'ramayman. Yo'q, biz xalq manfaati uchun qolsin. Xalq manfaatdor bo'ladi qachonki qolsa. Xalq shunda ro. To'g'rimi? Xalq manfaatdor. Mana shuncha xalq manfaatdor. Yordam, xalq yordam beradi. Xalq bu kuch. Bilib turib, bilmasga olib, men savol berib to'xtashyapman. Ro'zoq odam. Biz ham ro'zoq. Kim bizdirayotganini bilasiz. Kim bizni bilmaymiz? Bilmaymiz. Bilmaymiz, Allohga qasam bilmaymiz. Izoh berdi. Izoh beringlar, kim bizdirayapti? Kim? Kim bizdirayapti? Gap qilmanglar. Yo'q, bu qolish kerak bu. O'zi gapirganda hech bo'lmaydi. Allohdan yo'qolganda shu ketib qolaveribdi zirallar. Toshkent qoladi. Birodarlar, taqlamdan xudo xolisi. Xalq irodasidan hokimiyat kuchli kela olmaydi. Xalq irodasi birinchi o'rinda. Yo'q, to'g'ri bo'lmaydi, yoki to'xtata olmaydi. Hokimiyatdan javob berilmayapti. Rasmiy javob berilmayapti. Biz necha marta chiqdik? Biz hokimiyatga chiqdik. Bu masala bo'yicha to'xtalmaymiz deyshyapti. Siz hozir qoraga ham qiynamaydi olma, aka, prosta aytaman. Bizaga bu ha, bu bizaga bu hujjat bo'ladi, deb o'yladi ular prosta. Bo'ladi shuncha narsa. Ayo endi xalq bir eshitilmaydi. Sizda qolishingiz bor.